Eksport mamlakat iqtisodiyotini rivojlantiruvchi muhim yo'nalish. Shundan kelib chiqib, viloyatimizda qator investitsion dasturlar amalga oshirilib, eksport imkoniyatlari kengaytirilmoqda. Muxbirimiz Shovot tumanidagi eksportyor korxona misolida mavzuni davom ettiradi. Shovot tumanida joylashgan ushbu korxona o'tgan 2024-yilning oktyabr oyida o'z faoliyatini boshlagan. Bu yerda asosan zamonaviy mebellar uchun g'iloflar ishlab chiqariladi. Sexlarga so'nggi rusumdagi texnologiyalar o'rnatilgan. Ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar esa faqat tashqi bozorga eksport qilinadi. Korxona mutasaddilaridan olingan ma'lumotlarga ko'ra, Rossiya davlatiga mahsulot eksport qilish bo'yicha shartnomalar imzolangan. Shovot tumanidagi Oqko'l mahallasida joylashgan ushbu eksportyor korxonada hozirda 85 nafar aholi, yoshlar, xotin-qizlar ish bilan ta'minlangan. Men Eshanqal'a mahallasida yashayman. Kasbim tikuvchilik. Korxona ochildi mahallamga yaqin joyda. Shu yerga ish bilan ta'minlandim. Oylik maoshimiz hammasi juda yaxshi. Zamonaviy tikuv mashinalarida tikamiz. Uyimga yaqin joydan ish bilan ta'minlanib, oilamga qo'shimcha daromad olib boryapman. Eksportda ulushim borligidan xursandman. Biz endi korxonamizda 100 dan ortiq qizlar ish bilan ta'minlandi. Shu korxonada ishlab, oylik olib, uyimizga o'z hissamizni qo'shib turibmiz. Har kungi rejamiz bor. Rejamizni bajarib, har kuni soat 8 dan 12 soat smenli 2 kun ishdamiz, 2 kun uydamiz. Kechki smenamiz yo'q. O'z vaqtida uyga borib, farzandlarimiz tarbiyasi bilan shug'ullanishga vaqt ajratib turibmiz. Har bir ishchimizni biriktirilgan ishi bor. Reja asosida o'z normasini bajaradi. Har bir qizimiz mahsulotni sifatli chiqarib beradi. O'tgan 2024-yilning 4-choragida jamoa ishchi xodimlari tayyorlagan 11 ming dona mebel uchun tayyor g'iloflar eksportga chiqarilgan. Joriy yilning yanvar-mart oyida esa Rossiyaga 520 ming Amerika Qo'shma Shtatlari dollarilik mahsulot eksport qilingan. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, hozirda ushbu korxonada ishlab chiqarilayotgan mahsulotga buyurtmachilardan talab katta. Ishchi-xizmatchilar bu yerda tayyorlayotgan mahsulotlar sifatini xorijlik mutaxassislar muntazam kuzatib boradilar. Mahsulot tayyorlashda ham bevosita ular bilan fikr almashiladi, tajribalar o'rtoqlashiladi. Мы приехали сюда из России для того, чтобы поделиться опытом, своими навыками. Biz Rossiyadan yurtingizga kelib, tajriba almashib ishlayapmiz. Korxonamizdagi ayol qizlar, barcha ishchilar juda mehnatsevar, o'z ishini sidqidildan mehr bilan bajarishga harakat qiladilar. Har bir ishchimiz, tikuvchi xotin-qizlar o'z ishiga mas'uliyat bilan yondashadi. Hammamiz birgalikda ishlaymiz, eksportga chiqarish uchun mahsulot tayyorlaymiz. Ishlab chiqarilayotgan zamonaviy g'iloflarimizga talab katta. Buyurtmachilarni talablarini muddatlarda bajarib yetkazib beryapmiz. Asosiy mijozlarimiz rossiyalik mebelsozlar. Ayniqsa xotin-qizlar o'z ishini juda yaxshi ko'radi. Nimani o'rgatsangiz tezda o'zlashtirib oladi. Shu sohaning mutaxassisi bo'lganligim uchun ishchilar tayyorlayotgan mahsulotlarning sifatini muntazam nazorat qilib boraman. Ishchi xodimlar bilan bir-birimizni to'ldirib, tajriba almashib, inoqlikda ishlayapmiz. Eksportga mahsulotimizni yuboryapmiz. На эффективное сотрудничество, и в дальнейшем мы будем процветать. Hozirgi kunda jamoada tayyorlanayotgan mahsulotlarni eksport salohiyatini yanada oshirishga asosiy e'tibor qaratilmoqda. Shuningdek, ushbu korxonada uzoq muddatli rivojlantirish strategiyasi ham ishlab chiqilgan.